Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, qo'zi qo'chqor va to'xli sog'liq ishqibozlari. Bugun biz video syomkalarimizni Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Abbosxon akamiz qo'rasiga kelganmiz. Abbosxon aka, Assalomu alaykum obunachilar, Sardorbek keling. Arman, Siz sizmisiz? obunachilar, xudo xolasa bugun videoni boshidan oxirigacha kuzatib turinglar. Xudo xolasa imkon qadar manfaatli video bo'ladi. Bittadan like bosib, like bosib, подписаться bo'lish esdan chiqmasin, obuna bo'lish kerak, Mana. xudo xolasa. Abbos aka O'ta go'zallaridan kelgan Sardorbek. Qo'yni qarang aka, mana. Qo'ylar zo'ridan olib kelibsiz a, gigantlaridan. Zo'rlaridan keldi, gigantlaridan. Bular bo'y bastida nechaga chiqadi aka? Bo'ylari, Sardorbek, 90lari ham bor. 90lari ham bor, 85, 80 80, eng kami 80 plus. 80 plusga olish olsin. 80 yo'q, bitta ikkita bor 80 ha, Abbos aka. Bitta ikkita u ham. Mana aka. Qo'ylar Xudo xolasa, Ha. mana ko'rib turibsiz. Oriqmas qo'ylar aka. Go'zallardan badani zo'r hammasini. Ikkita qo'chqori bor, Ikkita mana. 22 ta sovlig'i bor. Ikkita qo'chqor, 22 ta sovliq. 22 ta sovlig'i bor, Sardorbek. Akalar, Qo'chqorlar ham o'ta go'zal. mana qo'chqorlarni ko'rib Qo'zi olinglar. bor hali. Qo'zi yosh. 2 tish, 4 tish ekan asosan qo'rada. 2 tish, 4 tish qo'ylar hammasi, xudo xohlasa. Qo'chqorlar mana shu ikkovi qo'chqor. Qo'chqorni ham. Hasan Husanmi? Bitta qo'yni bolasi ikkalasi. Bitta qo'yni bolasi. Ha, bitta qo'yni bolasi ikkalasi. Eni ham bir xil garbonuslari, O'ta go'zalidan, xudo xohlasa. Badani Go'zallaridan semiz. ko'ryapsiz. Разрез lari ham mana Yungini kelishgan. hozir oldirdik buni. Hozir yungini o'zim oldim mana. Garbonuslarni ko'raverasizlar. Obunachilar, To'shlar. xudo xohlasa. Zo'r qo'ylar. O'ta go'zalidan. Badani semiz. Yo'q. Badan ha, hammasi zo'r, Sardorbek, xudo xohlasa badandan qo'ylar. Gigant qo'ylar. Gigant akalar mana. Qo'chqorni yaxshisi bo'lsa qo'shib olasizlar. Demak, bular hali qo'zi-da. Qo'zi, ha? Tishini ham ko'rsataylik aka. Ikkita qo'chqorimiz qo'zi. Bular 4 tish, 6 tish qo'ylar, ikkita qo'chqorimiz qo'zi-da. O'shanga bunga u qo'zilarni emas, kattaroq yaxshi qo'chqorlari bo'lsa qo'shib olishaveradi. Buniki mana 6 ta, Sardorbek. 6 ta Gap ekan. isboti bilan mana 6 taga o'tdi. Aka, qo'chqorim yo'q, o'zingiz qilib berasiz, qilib beraverasizmi Qo'chqorlar qo'chqorimni ham? bor, ha, uyda ham nasliga bor qo'chqorlar, Sardorbek. Qo'chqor ham mana o'zlari qilib beraverar ekanlar. Qo'chqorni ham zo'rlaridan bor. Zo'rlar bor Bu ekan. qo'ylar ham vaqti suyali suyali. Qo'chqor mana aka. O'ta go'zal. Suyali, Qo'chqorlari ham toza. Hammasi zo'r Toza ekan. Qirg'izistonni qo'yi, Vohaniga boshqa yerga. Bundayroq qo'y yo'q ekan. 4 tish qo'ylar. 4 tish, 6 tish bizda gap isboti 4 bilan tish ekan, obunachilar mana. Badani O'ta semiz go'zal qo'ylar. Mana разрез larni qarang. Zo'r qo'ylar, xudo xohlasa. Aka, bular narxi bir joyga nechi puldan Sardorbek, qilamiz? bularni narxini biz 9 million, 8,5 million demaymiz. Xo'p. 8 million 200 ming so'mdan Toshkentgacha доставка xizmatlarimiz mavjud. Telefon qilib siz obunachilaringizga Sardorbek nomidan chiqdik desa yana ozmoz sunnatlari bor. Доставка ni Aka, o'zim qilib доставка sini Samarqandgacha qilib Доставка si beraylik. Toshkentgacha emas. Bu siz obunachilar chiqsa Men Samarqandgacha like bosib qo'yishadi. 8 million 200 ming so'mdan like bosib, otangga rahmat deb kommentariya qoldirib, Otangga rahmat. Sardorbekni nomidan chiqyapmiz deysa, xudo xohlasa Sardorbek. Bo'ldi aka. 8 million 200 ming so'mdan Samarqandgacha mana доставка sini o'zim qilib beraman. Nomerlarga telefon qilaverasizlar mana. Yengil qilib, xudo xohlasa Samarqandgacha доставка sini Hammasini bir joyga olishsa, Hammasini yana bir joyga xayri olishsa. bor, xudo xohlasa. Hammasi bir joyga olsa, ama aytib qo'yay. Bitta ikkita olinsa плюс Плюс минус bo'ladi. Bu hamma joyda bor. Bitta ikkita olinsa плюс минус i bor. Lekin hammasini bir joyga olganga chiroyli qilib, zo'r qilib sunnatiga o'tib beraman. Qo'ylar gigant ekan aka. Bo'ldi aka mana. Like bosib telefon qilib turaverasizlar. Narxlari yengil qilib beradilar. Samarqandgacha доставка si. Og'riqmas qo'ylar, katta badani bor. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Keyingi videolarda akalar mana ko'rishguncha.